Ko'p vaqtlarda xotinlar o'zlarini erlarini qadrlamaydi. Sababi doim yonida-da, doim yonida, qayerga ketadi? Qadri yo'q o'xshaydi. Ammo Hadicha onamiz, yana qaytarib aytaman, Rasulullohning xizmatiga bir odamni buyurib qo'yishi mumkin bo'lib turib, lekin xizmatida o'zi qoyim bo'lar edi. Hadicha onamiz Muhammad alayhissalomni "Yo Rasululloh" deb chaqirar edi. Endi ayollar bor, erlarni nima deb chaqirishini o'zlari biladi. Yana ayrim ayollar bor. O'zi turibdi. Eri kelsa bolasiga buyuradi. "Bor, dadangga choy damlab ber. Bor, unday qilib ber. Bor, kiyimini olib qo'y." O'zi turibdi. O'zi xizmatini qilsa bo'ladi. Ammo nima deydi? Nima qilib qo'yganman deydi? Tug'ib qo'yganman deydi. Katta qilib qo'yganman deydi. Ayol kishi yoshi qancha bo'lishidan qat'iy nazar, o'zini kuyovini xizmatini qilishligi ayol kishining vazifasi. Va bu narsa ayol kishini qadrini oshiradi. Erini oldida ham, odamlarning oldida.